Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun rus tili kursi kitobim asosidagi eng muhim mavzu bo'lgan 3-chi mavzu rus tili rodlari mavzusini batafsil o'rganib olamiz. Rus tilida rodlar nima uchun kerak? Biz o'zbek tilidagi ning, ni, ga, da, dan qo'shimchalarini umuman olganda rus tilida to'g'ri suhbatlashimiz uchun bizga rus tilidagi rodlarni bilish juda ham zarur. Demak, rus tilida umumiy bo'lib 4 xil rod bor ekan. Bular мужской род, женский род, средний род va общий род. Bugun sizlar bilan 3-ta rodni ko'rib chiqamiz. Мужской, женский, средний va общий родларни. Birinchi род bu мужской род hisoblanar ekan. Мужской роддagi so'zlarni ajratib olishimiz uchun biz rus tilidagi alfavitni yoddan bilishimiz kerak. Demak, мужской роддagi kim va nima savoliga javob beruvchi so'zlar 4 xil bo'linar ekan. Birinchisi 14 harflarga tugagan so'zlar. Biz bilamizki, rus tilida 21 ta 14 harf bor. Masalan, biz ko'p ishlatadigan telefon n so'zi n harfi bilan tugayapti. Yoki brat t harfi bilan tugayapti. Yoki stol, stul va hokazo kabi kim yoki nima savolga javob beruvchi 14 harflar bilan tugagan so'zlar. Ikkinchi qoida, мужской роддagi so'zlarga a yoki ya harfiga tugagan erkak jinsini anglatuvchi so'zlar ham kirar ekan. Bunday so'zlar ko'p emas. Masalan, dedushka bobo, dyadya tog'a, yunosha o'smir yigit, bratishka uka, mushina erkak va hokazo kabi a ya harflariga tugagan erkak jinsini anglatuvchi so'zlar. 3-chi qoida мужской родga yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar ham kirar ekan. Masalan, kamin tosh, kalendar taqvim, slovar lug'at va hokazo kabi. Va 4-inchisi kofe so'zi istisno tariqasida мужской роддagi so'z hisoblanar ekan. Demak, мужской роддagi so'zlarni biz o'rganib oldik. Agar mavzuni tushunib olgan bo'lsangiz, hoziroq shu joyga ushbu video ostiga 5-tadan мужской роддagi kim yoki nima savoliga javob beruvchi so'zni yozib qoldiring. Ikkinchi rodimiz bu женский роддagi so'zlar. Женский роддagi so'zlarga a yoki ya harfiga tugagan so'zlar kirar ekan. Masalan, сумка, бабушка, дочка, улица, yoki ya harfiga, няня va hokazo kabi so'zlar. Женский родga yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar ham kirar ekan. Masalan, тетрадь, связь, кровать va hokazo kabi so'zlar. Endi mana shu yerda savol tug'ilishi mumkin. Ustoz, мужской роддagi yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar bilan женский роддagi yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlarni qanday ajratib olamiz degan. Bu katta mavzu va bu mavzuga ushbu kanalimda
to'liq video darslik bor. Ko'rib, o'rganib olishingiz mumkin. 3-chi rodimiz bu средний род. Средний роддагі so'zlarimiz o yoki e harfi bilan tugaydigan so'zlar va 10 istisno tariqasida mya ga tugaydigan so'zlar kirar ekan. Birinchi qoidaga misollar. E harfiga tugagan so'zlar: solnce quyosh, more dengiz, pole dala o harfiga tugaydigan so'zlar: molako sut, yabloko olma va hokazo. Endi средний роддагі so'zlarga 10 mya bo'g'iniga tugagan so'zlar: imya ism, vremya vaqt, semya urug', stremya bremya, temya plamya, plemya va hokazo. 10 mya bo'g'iniga tugagan so'zlar. Demak, agar siz diqqatlik bilan video darslikni kuzatgan bo'lsangiz, 3 roddagi so'zlarni farqlay oldingiz. Endi ayrim obunachilarimizda savol bor. Ustoz, hozir biz 21 undoshni ko'rib chiqdik, A va Y harflariga tugaganini ko'rdik va O, Y harflariga tugaganini ko'rdik va yumshatish belgisiga tugaganligini ko'rdik. Agarda alfabetdagi qolgan harflarga tugagan bo'lsa-chi so'zlar degan savol bo'lishi mumkin. Bu savolga javob: agarda I, E, I, E harflariga tugasa, unda ko'plik shakli bo'lib ketadi. Shuning uchun biz bugun aynan undosh harflar A, ya, O, E harflariga tugagan so'zlarni ko'rib chiqdik. Endi rus tili kursi qo'llanmamning 14-chi sahifasini ochamiz va 1-chi topshiriqni bajaramiz. Xo'sh, bu topshiriqda quyidagicha vazifa bor. So'zlarni rodlariga qarab jadvalni to'ldiring. Demak, bizda bu yerda ko'p so'zlar berilgan va ostida jadval berilgan. Biz so'zlarni rodlariga qarab o'z jadvallariga qo'yib chiqishimiz kerak. Keling, hozir 5 so'zni aytaman, siz rodlarini yozib chiqasiz. Malako, sabaka, нож, риба, слон. Демак, вазифаны хатосыз тоғры бажардыңгез деген умиддаман. Енді икінчі ва разговор үчін жудахан мухум болген койдамыз. Қолланманы 15-чі сахифасыны очамыз va rus tilida kimning kimniki degan savolni to'g'ri berishni o'rganib olamiz. Demak, qo'llanma sizda bo'lsa, ko'ramiz. Mujskoy roddagi otlarga nisbatan kimning kimniki savolini berishimiz uchun chey deb savol aytar ekanmiz. Chey. Masalan, это чей телефон? Телефон ундош харфи тугаяпти. Бу кимнинг телефони? Сўзларимиз женский родда бўлса, женский роддаги сўзларга нисбатан чия саволини берамиз ва ўзбек тилидаги кимнинг кимники маъносини берар экан. Масалан, это чия книга? Книга сўзимиз а харфига тугаяпти, женский роддаги от. Бу кимнинг китоби? Средний роддагі сөздарымызге нисбатан кімнің кімнікі деп бермоқчы болсек, чио саволыны берар екеніз. Масалан, это чио окно, это чио зеркало ва хокезо. Ва біз бұ саволге жауап беріш үчін менің, менікі, сенің, сенікі, унің, унікі, біздің, сіздің, уларнікі деп айтышымыз үчін хам, har bir olmosh rodlariga qarab to'g'ri qo'yilishi kerak. Mm-hmm.
va bu olmoshlar mana shu 15-sahifada jadval ichida berilgan. Jadvalni ham o'zlashtirib oldik, endi ikkinchi topshiriq. 15-sahifa. Gaplarga olmoshlarni to'g'ri yozib chiqing va birinchi gapimiz. Bu mening buvim. Это моя бабушка. Nima uchun biz moyoni qo'ymadik? Sababi babushka so'zi женский родga tegishli so'z. Shuning uchun almosh ham to'g'ri qo'yilar ekan. Ikkinchi gapimiz. Это карандаш. Bu qalam. Siz yozishingiz kerak. Ushbu video ostiga yozing. Bu mening qalamim deb yozing. Это карандаш. Keyingi so'z. Это куртка. Bu mening kurtkam deb yozing. Xuddi shunday qilib qolgan so'zlarni ham yozib chiqamiz. Shu tartibda 3-chi va 4-chi mashqlarni ham kitobni ichiga yozib, mana joylab qoldirilgan yozib chiqamiz. Endi yuqorida aytib o'tgan yumshatish belgisiga tugagan mujskoy va женский roddagi so'zlarni ajratishni o'rganib olamiz. Buning uchun rus tili kursi kitobimni 17-chi sahifasini ochamiz va e'tibor bering, aytilgan yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar mujskoy yoki женский roddagi so'zlar bo'lishi mumkin. Ularni qanday farqlay olamiz? Birinchisi, mujskoy roddagi yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar tel qo'shimchasiga tugaydi. Masalan, keltirilgan: водитель, зритель, покупатель, работодатель. Ikkinchi qoida: r qo'shimchasiga tugaydi: секретарь, словарь, календарь va hokazo. Uchinchisi oy nomlari: yanvar, fevral, aprel va hokazo. Va день, камень so'zlari ham mujskoy rodga kiradi. Keyingisi женский roddagi yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlarimiz esa ость qo'shimchasiga tugaydi. Masalan, необходимость zaruriyat, возможность imkoniyat, любопытность qiziqish. Va ikkinchi qoida ts, d, v, n dendan tashqari j, ch hammasini orqasida yumshatish belgisi bor so'zlariga tugasa, harflariga tugasa женский род hisoblanar ekan. Masalan, кровать, тетрадь, любовь, связь, жизнь, ложь va hokazo kabi so'zlar. Endi mana shu qoidaga asoslanib 18-sahifadagi 5-topshiriqni yozib chiqamiz. Bu yerda rus tiliga tarjima qilib berilgan gaplarni yozishimiz kerak. Masalan, bu mening xaridorim, покупатель. Biz bilib oldikki, xaridor so'zi mujskoy rod ekan. Shuning uchun это мой покупатель deb aytamiz va qolgan joylarni ham to'ldiramiz. 6-topshiriq: so'zlarni rodlarini aniqlab, jadvalni to'ldiring. Bu yerda faqat yumshatish belgisi bilan tugagan so'zlar qatori keltirilgan. Yuqoridagi qoidaga asoslanib, siz shu so'zlarni mujskoy yoki женский rodga tegishli ekanligini ikkita katakka yozib chiqasiz. 7-topshiriq: rus tilida nutqimizni tekislash uchun bizga matn berilgan. Bu matnni men o'zim o'qigan ovoz bor. Siz shuni eshitgan holda siz ham xuddi men kabi o'qib, ovozingizni diktofonga yozib, eshitib, solishtirib ko'rasiz. Va qayerda to'g'ri talaffuz qildingiz, qayerda noto'g'ri talaffuz qildingiz bilib olasiz.
Va matnimizni so'ngida bizga lug'at so'zlar berilgan. Lug'atlarni yodlab so'z boyligingizni oshirishingiz mumkin. Shuning bilan bugun rus tilidagi eng dolzarb bo'lgan rodlar mavzusini o'rganib oldik. Video darslik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta video darslik bilan bo'lishing va video darslikka like tugmasini bosing. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling.